Ey qari ko'ppak, sen zolim kofirlarning eng ashaddiysisan. Maktubingda bizni qo'rqitib, hiyla bilan chuv tushirmoqchi bo'libsan. Sen o'zingni Alloh yo'lidagi muhojir deb o'ylaysan, bizlarni esa nohaqdan qon to'kuvchi kofir hamda meni munkillab qolgan jangchi deb bilasan chova. Usmonli sultonlarini ajamlarning podshohlariga o'xshata ko'rma. Men shaharlarni zabt etayotganimda sen tog'lar orasida yashirinib yurgansan. Sen chol uchun bu juda kulgili taxallus. Men umrimning 40 yilini jihad qilishga bag'ishlagan odamman. Senga Usmoniylar yashini deb ta'rif berishadi, lekin nazarimda chaqmoqlarning zarbasi juda sust. Sen dunyoga egalik qilish o'rniga shunchaki qarshimda o'tiribsan xolos. Yo'q, sen hukmdor emassan, balki ofatsan. Sen shaharlarni yemirib tashlaysan. Sen oldinga intilasan, lekin ortingda faqat vayronalar va kul qoladi. Sening dunyon yo'q. Sen esa bo'ronda vovullayotgan, biroq uni shamol uchirib ketishini anglamagan ko'r itsan. Hoy chol, men chodirlaringni yondirib, sugaklaringni sahro bo'ylab yoyaman va nomingni yer yuzidan o'chirib tashlayman. Devorlaring seni himoya qiladi deb o'ylaysanmi? Senga itoat etgan askarlar abadiy yashaydi deb o'ylaysanmi? Ular ham boshqalar kabi o'limga mahkum. Ertaga ular ham o'zlaridan oldingilar singari mag'lub bo'ladilar. Ertaga suvoriylaring bayroqlarini tashlab ortga qochadilar. Tarix seni dushmanini yetarlicha baholay olmagan hukmdor sifatida eslab qoladi va quyoshning ilk nurlari bilan kuch-qudrating so'nadi.